Chopar Krisaning sayohatlari YouTube'dagi Begzo PUBG Mobile kanali taqdim etadi. Yettinchi qism. Ovoz berdi janob Alfa va Sarbo. Animatsiya egasi Texpex kanaliga kattakon rahmat. Yaxshi. Voy, Alish, nima qilyapsan? Бля, bilmayman, qayerdan ham yusal oldim o'zi, antenna ushlamayapti. Ushlamayapti. Ha? Nodir, nima qilyapsan? Bir, ikki, jim, chichvonman. Uch, ikki, bir, qo'nish joyiga yaqinlashyapmiz. Hamma tayyor tursin. Oz qoldi. Nima? Yo'q, hech nima, o'tiribmiz просто kutib. Olg'a, olg'a! Yo'q, bu o'g'ilmi, qizmi? Manga вообще farqi yo'q. Olg'a! Voy kallam! Bechora, tug'ilishga ham ulgurmadi-yu. Ana uni qara, shundoq sakradi, o'lib ketdi. Bunaqa omadsizlarga o'yinda o'zi umuman jon yo'q. Mandan ko'rsin qanaqa sakrash kerakligini. Давай! Ko'rdingmi qanaqa dahshat? To'g'ri, брат, to'g'ri. Sani fanatingman. Yurani uyni titib chiqamiz. Bilasan, men o'yinni boshida hech o'lib ketmaganman. Alish, yordam! Брат, nima bo'ldi? Voy iflos! Mani брат imdan ayrilding, iflos, cho'chqa! Maraz! Bu kuningdan o'lganing yaxshi, ma! Sandakalarga PUBG'da o'rin yo'q. Tegdimi? Battar bo'l, sani брат ing ham o'zingga o'xshagan чёрт edi. San ham xuddi shunaqa чёрт san. Battar bo'l. Voy, erkakning ishini qilmadi lekin. Tez, tez, shoshish kerak. Yuguryapman, tez bo'la qol. Hech kim yo'qmi? Man shu yetitib bu narsaga erishaman. Siy quvvati, ichki xotirjamlik. Kuf suf. Vata! Joying jannatda bo'lsin. Voy ketim. He! Man seni o'ldirish niyatim yo'q edi, eshik to'g'risida chiqding. Qani o'zi titiychi, ichingda nima bor ekan? Nima bu? Buvingdan qolgan tovami namcha zanglab ketgan. Boshqa olsang bo'lmasmidi? Ha, cho'xoy. Nima? Kim bu? Kiyimi yo'qmi? Deb bekinib turibdi. O, chiq! Ketingni yoraman, chiq, maraz! Bo'ldi, bo'ldi, tegma. Yo xudo, nogiron! Faqat qo'rqib ketma, hommi? Господи! Kallasi ikkita. Man ko'rmadim, bu montaj. Oddiy kalla, lekin qimillayapti. Xuddi san aytganingdek, mani ham kallam qimillaydi, gapiradi ham. Man shu yerda. Man ham gapira olaman. Yo, блядь, bu trans kalla. Nima bu? Qani bo'tdan hammang yo'qollaring. Bu mani zonam. Man bo'tga haqliman. Yalang oyoq. Paq paq paq. Kim yana mani qarshimdan chiqadi? Man ketdim, pitsa заказ qiluvdim. Do'stim, mani tashlab ketma, iltimos, iltimos. Man keldim. Pepperoni pitsa yeysanmi? Tomodan o'tamidi, bularni tovuqga ber. Po'lat aka, man yeyman dedim-u. Qo'ysangchi endi. Nima? Bu yoqdan qanaqadir pitsani hidi kelyaptimi? Что-то не то. Oh my. Tekinga pitsa. Bugun pochin. Ketyapman, kut mani. Oyoqchalarim, tezroq bo'linglar. Pepperoni pitsa. Mazali. Nom nom. Paq paq paq. Tekinga pitsa tatyapti. Ha? Nimadir не то. Ha, oxirgi marta yeganing shu bo'lsin. Endi hammasi kech. So'nggi so'zingni ayt. Mani bolalar. Ma o'lib ket, tentak jinni. Bu kuningdan o'lib ketganing yaxshi. Maraz mol cho'chqa. Damlaymiz. Ozgina olov. Qarabsizki, KFC tayyor. Stop, bola. Agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va ishonchli UC xizmati kerak bo'lsa, Begzo UC xizmatini tavsiya etamiz. Negaki Begzo UC xizmatidagi narxlar shu qadar arzonki, hattoki bu UC narxlari sizning tushingizga ham kirmagan. UC ni qayerdan xarid qila olamiz a degan savolingizga javob, mana shu videoni описание sida ссылка bor. Mana shu Begzo UC xizmati Telegram kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. O'tinglar, obuna bo'linglar va aksiyadagi UC larni sotib olinglar, jigarlar. Hammaga omad. Tayyor KFC. Hidini qara. Чёткий mi? Hididan mazali. Nyam, hazm bo'lyapti ovqatim. Manimcha, endi yangi ovqat yeyman. Buni menga ber. Yo, do'stim, senga bera olmayman. Buni menga ber. Buni o'zim yeyman. Bekorlarni aytibsan. Mani ham qornim ochiydi. Qolmadi. Xohlasang, tegini yalab qo'y. Nima qilib qo'yding? Mani shirindan shakar lazzatli tovuq oyoqchalarim. Man seni endi mana shu xoda bilan uraman. Seni tuqqan onang taniydigan darajada uraman. Qasos. Yo xudo, kechir. O'zim boshqa pishirib beraman, urma. Ishonmayman. Ha, tegmadi, kal albatta. Yo xudo, bo'ldi, kechir mani, iltimos. Addushi cho'qinaman, aytganingga kiraman. Yo'q, qutqar, rahmatli bo'lib ketgan do'stim. Kim mani mashinamni bunaqa ahvolga keltirdi? Endi sen tamomsan. Man seni mana shu tosh bilan uraman. Ma, я macho man. Bo'ldi, bo'ldi, ishondim. Yo xudo, kechir. Ah, mana shunaqa bo'ladi mani do'stim orqasidan yugurish. Man seni tashlab ketganim yo'q, do'stim. Bizni tashlab ketmadi. Seni qutqargani keldik. Addushi do'stim, agar san bo'lmaganingda Begzo PUBG chiqargan yangi videoni ko'ra olmagan bo'lardim. Вообще dahshat. Hammasi sen uchun, do'stim. Haqiqatdan lekin juda ham ajoyib video. Bu kim? Bir, ikki. Man aloqada, bu yerda hech kim yo'q. Bu yerda qanaqadir ikkita tentak o'tiribdi. Man boraymi yoki o'zing borasanmi? Man o'zim boraman. Rahmat, do'stim. Man ular tomonga qarab ketyapman. Oldimdan qanaqadir odam chiqdi. Tushunmadim. Sen nima, bagmisan? Yo'q, yo'q. Sen o'zingni ochma. Man taslimman. Nima? Ma cho'chqa iflos, to'nka. Boshing toshdan bo'lsin. E, yaxshi bo'ladi manimcha. Qishloqda ikkita odam qoldi. Что-то не то. Ya, qani u? Qayerga ketdi? Mani kechir, do'stim. Axir urdi. Nima deysan endi, shunaqa bo'lib qoldi. Sen mani o'yinni boshida nogiron deding. Sen nima baqirib turibsan? U operatorni ham o'ldirib qo'ydi-yu. Man tirikman. Hurmatli tomoshabinlar, shu yerda serialimizning 7-qismi ham tugaganligi haqida afsuski e'lon qilmoqchimiz. Agarda sizga ushbu serial yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosing, Begzo PUBG Mobile kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Atiga 1000 ta laykdan so'ng ushbu serialning 8-qismini tezda chiqarishga va'da beramiz va kommentariyada ajoyib bo'lgan iliq fikrlarni yozib qoldirishni esdan chiqarmaymiz. Agarda sizlarga arzon UC kerak bo'lsa, Telegramdan bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Begzo UC bu hammadan tezkor va ishonchli UC xizmati. Ovoz berdi janob Alfa va Sarbo. Ovoz, mikrofon, kontent bor. Agar yoqib tushsa, qani layka bos bor. Farqi yo'q, dil, поделиться qil. O'rtoqlarga jo'natvosin bir balo.